بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آية روزة سنة تتماخنا بزدرجة فرض قلقان. Alloh taologa hamd sanolar bo'lsin. Ramazon oyi kechalarini bizlarga bedor o'tkazmoqni sunnat qilgan Rasul akram Muhammad Mustafoga salovat va durudlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. بقنق صحبة مزداء تزكية النفس فاكز لنجن نفس يخشي سفر درجة إيجاب ورغان شخص بيوك مقام لرن صاحب ورغان مسلمانين mehnati samaralaridan biri bo'lgan er-xotinlik huquqlari to'g'risida, xususan erning ayoldagi haqlari to'g'risida Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda ojizona harakat qilamiz. Alloh subhanahu va taolo inson zotini erkak ayol qilib, juft qilib yaratishining o'zi buyuk bir hikmatga bog'liq bo'lgan. Odam zotini erkak va ayoldan bo'lishi dunyoni obod bo'lishi uchun kerak bo'lgan muhim omillardan biri bo'lgan. Alloh subhanahu va taolo inson zotini ko'payib borishi, qiyomatgacha bardavom bo'lishini aynan shu erkak ayoldan taraladigan farzandlar naslga bog'lab qo'ygan. Ana shuning uchun ham Alloh odam zotini erkak va ayol qilib, erkakka o'ziga yarasha xususiyatlar, ayolga o'ziga yarasha xususiyatlar berganligini tushunib yetamiz. Bu haqiqatni Alloh subhanahu va taoloning o'zi Qur'oni Karimda bayon qilgan va ana shu nikoh orqali juft bo'lib yashash nima asosda bo'lishligini ham tushuntirib bergan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. الله سبحانه وتعالى أرحمت خرب أتديك وزاتني يعني اللهني آياتلره belgilaridan biri shuki, u sizlarga o'z nafsingizdan juftlarni yaratib berdi va unga sokinlik, undan sokinlik topishingiz uchun va orangizda mavaddat, muhabbat, rahmat, shafqatni soldi, deydi Alloh taolo. Allohning bir ruh borligining oyatlaridan, belgilaridan biri, xoliqu musavvur ekanligining belgilaridan biri inson zotini yaratib, uning o'zidan, ya'niki jinsidan unga jufti halolni yaratib berishi ekan. Erkakka ayolni, ayolga erkakni juft qilib yaratgan Alloh taolo ularni har biriga o'ziga yarasha xususiyatni berdi. Erkakka erkaklik xususiyatini berdi. Erkakning
ayolga o'xshagan odam zotidan ekanligi bilan birga ayoldan tubdan farq qiladigan xususiyatlari bor. Erkakni suyagi ham, muskullari ham, eti ham, hujayralari ham ayolnikidan tamoman boshqacha. Erkaklik vazifasini bajarish uchun xos qilingan. Lekin u ham odam, bu ham odam. Umumiy ko'rinishi bir-biriga o'xshaydi. Lekin tafsilotiga kelsangiz, tamoman boshqacha. Ayol ham shu odam, lekin uning suyagi bo'lsin, eti bo'lsin, go'shti bo'lsin, terisi bo'lsin, hatto hujayralarigacha tahlil qilib ko'rilsa, erkaknikidan tubdan farq qiladi. Erkaklik xususiyatlari erkak kishiga erkak bo'lishga yordam beradi va erkakning zimmasiga yuklangan vazifalarni ado etishi uchun xizmat qiladi. Ayollik xususiyatlari ayolning ayol bo'lishi uchun xizmat qiladi va ayollik vazifalarini bajarish uchun xizmat qiladi. Ana ikkilari qo'shilib oila qursa, ulardan demak farzand ortadi, inson sulolasi bardavom bo'ladi. Mana shu haqiqatni inson zotining o'zi to'liq va to'la tushunib yetishi kerak. Ana shu qo'shilib yashash nikoh orqali halol pok amalga oshirish kerak. Va o'sha narsa litaskunu ilayha, undan sokinlik topish. Ya'ni har bir juft o'zining jufti halolidan sokinlik topsin. Erkak ayoldan sokinlik topsin. Ayol erkakdan sokinlik topsin. Ana shu erkak ayol bo'lib birga yashaganda hangina bir-biridan sokinlik topishi mumkin. Bundan boshqa holatda bu narsani bo'lishi mutlaqo mumkin emas. Juft bo'lib oilada halol pok yashab bir-biridan sokinlik topishini ahamiyatini tushunish uchun bir tasavvur qilib ko'raylik. Dunyodagi odam zotiki bo'lsa, hammasi erkakdan iborat. Bitta ham ayol zoti yo'q. Nima bo'ladi shunda dunyo? Dunyo bir parça parchalanadi. Xarobaga aylanadi. Sokinlik topilmaydi. Yoki aksincha, dunyodagi barcha xaloyiq inson zoti faqat ayollardan iborat. Erkak zoti umuman yo'q. Bunda ham dunyo obod bo'lmaydi. Ma'lum bir muddatdan keyin halokatga uchraydi, inqirozga uchraydi. Erkak ayol bo'lsa-chi, ana ikkovlari bir-biriga nikoh orqali qo'shilib yashab borsa, bir-birlaridan sokinlik topadi va nasl qoldiradi, inson zotini bardavom bo'lishi uchun xizmatini qiladi. Ana shu nikoh orqali oila qurish, bu oyatda aytayaptiki, jufti halolni yaratdi. Nima uchun? Litaskunu ilayha. Ana shu jufti halolingizdan sokinlik topishingiz uchun. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً Ve o şu eri hatun bulup yaşayarkenizde aranızda mevaddet, mehribarlık, rahmet, şefkat saldı. Demek Kur'an'ı aile, İslami aile birbirinden sakin tapış için kurulgen aile buladı. Birbirine rahim, şefkat, mehribarlık kursatış için kurulgen aile buladı. Bir-birini behurmat qiladigan, bir-birini urib so'kadigan, bir-birini qarg'aydigan, yomonlaydigan holatlar, sokinlikka zid bo'lgan narsalar islom oilasiga tamoman zid begonadir. Ana shu haqiqatdan kelib chiqib, bizning dinimizda erkakka erkaklarga xos vazifalar yuklatilgan. Ayolga ayollarga xos vazifalar yuklatilgan. Boshqalarga o'xshab kim nima xohlasa qilaversin emas. Yoki ikkovlaring teng huquqlisizlar emas.
تین حقوقی جایلاره بار بسنو مثال چین ارهاتن اوزارا بربرانو خرمت کرش کرک بربرانو اعزاز لش کرک بربردن حضور تابش کرک ساکنلیک تابش کرک مشترک حقلر یخشه لیکن همه نرزه هم اکه اوگه تینگ بلور میده بیارده بر بعضی بر وظیفه در بار که اونو فقط ارکک بجرش قابلیتی که ایگه ایالگه خاص ایمست اکسینچه بعضی بر اشلر بار که اونو فقط ایالگه نبجره آلده ارکه نو قلودن اونرسه که میده وجود ده هم یک امکان هم یک خلقت ده هم یک انا شو اعتبار ده بزه دینمزده آیله خروب یشیدکن ایر خاطرلرگه هر بریگه اوزگه یرشه وظیفه، مسئولیت، مجبوریتلر یکلترگن و هر بریگه اوزنین صاحبدن، جفت حلالدن کرکلیک حق حقوقلر بریگن منشون قایده اساسی ده دمک یشهسه، ترمش کرنسه اوزرا منشون چونچه اساسی ده یشهسه بختلی، سعادتلی بولنده شبلن برگه آیلانه شریعت تعلیمات اساسی ده قروب و آیله ده شریعت تعلیمات اساسی ده یشهدگان بولسه باشکالر اچون عادت برگن آیلاوی حیات مسلمان شخص اچون عبادت درجهسی ده کترلده چونکه بود عادی اوزیچه خاخلگانه قلبمس شریعتنی کرسطمسه اساسی ده یشهده هر بر حدیث که عمل کرسه ثواب بولده آیت که عمل کرسه ثواب بولده شریعت نه کرسه مسیح که عمل کرسه ثواب بولده منه بو نه فقط حضور حلاوات یکی خان دیدید آیلدن کرسنگن بر اتکنچ منفعت در برکه شو نیت نه تغرلش بلن عمل نه شریعت که ماس کلش بلن باشکلر اوچون شهوت بگن عادت بگن یعنی نمدر بر حضور حلاوات بگن حسابلنگن عادی نرسه مؤمن مسلمان اوچون عبادت اجر ثواب درجهسی ده کوتاریلده رسول اکرم علیه السلام بر کن و صحابالرگه ایتدیلر که ان فی بضع احدکم لاجرا سیزلرنی برینگیزنی شهوتنی قاندیریشیده هم اجر بار دیدیلر آدملر حیران قالیشدی ایدا شهوته هو یوجد دیدیلر ای اللهنی رسولی شهوتنی قاندیرسه هم اجر بولادیمی دیشکنده رسول اکرم علیه السلام ایتدیلر که ارائیتم این وضعه فی حرام اکان اسما اگر شونو حرامدن قصه گناه بولر مده ها اون دیگه بوسه حلالدن قصه ثواب بولده دیدیلر منه آیلانه دمک اسلامی آیلانه برکات خیره منه شنده این ده انشه آیلانه یشیاتکن این خاطرلرنه وظیفلره هم شو معناده دمک اوزگه خواست تقسیم لنگه ایرنین ایالدگه حقلره تغرسی ده یپردگان بولسه خود تو شو نرسه ایالنین ایر آلدگه برشلره یا ایلنده اکه او بیتت نرسه ایرنه حتندگه حقه دگه نمگه بیتت ایالنی ایرنه آلدگه من مجبوریتی دگه نم اکه او بیتت گه منه شو ایر خاتن حق حقوقلاری توغرسیده گپیریلیب ایرنینگ ایالدگی حقلاری توغرسیده گپیریدیگان بولسک منه شو حقلارنی هممسینی رویخاتینی اولیده باشیده ایتاعت تورادی یعنی هر بر مؤمنه مسلمه ایال ایریگه ایتاعت قیلیشی شرط لازم لابددیر بو ایتاعت ایرکک آیلانینگ رهبری اکنلیگیدن کلیب چیقادی آیلانینگ رهبری ارکک حسابلنده ارککلرنی آیله رهبری اکنلیگینی الله تعالینگ اوزی قرآن کریمده ایتیب قویگن اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الرجال قوامون علی النساء بما فضل الله بعضهم علی بعض و بما انفقوا من اموالهم ارککلر ایاللرگه رهبر دردر الله بعضلرنین بعضلردن فضلی قلب قویگنه اوچون و اولر یعنی ارککلر مالردن صرف لگرلره اوچون انا
Allah Teala erkeklerge rehber buluş faziletini bergen. Ularına bak kuvvet kılgen, çidemli kılgen, köçedeki uruş cancellerge yaraydıgan kılgen, gerek bosa ailenin himayesi için canını fida kıladıgan, küçünü işletedigan, mal kuruluğunu sarfledigan, hemme tarafını kılgen. Bu rehberlik mesuliyet. Gapını otkızış manasımız, ayağını aynen ayağını hizmetini kılış için sarflanadigan küçük kudretini rehberlikke eylendirmeyen. Ve mal mülklerini sarflaganları için, yani ki aile kuruş, ailenin yürütüş, ailenin tutturuş, ailenin şerefini himaye kılışını hemme sarf karacatı erkeğinin zimmesidir. Aynen şunu için ular ailege rehber bugeller. Erkekler ailenin rehberi bugeleri için her bir cemiyetine rehberine itaat lazım bulgeni de ailede erkekke hem itaat lazımdır. Eğer şu nesil bulmasa ailenin şerefi kalmaydı, bereketi kalmaydı, yaksılığı bulmaydı, niyetine yetmeydi. Ana her bir mümine, muslime, ayol ailede erge itaat kılışı lazım ve labuddur ve bu erinin ayaldaki hakkıdır. Bana şu şer'i hükümge hüccet tarzıda ulemalarımız Kays ibn Sa'd radıyallahu anhu'dan rivayet kılgen hadisi şerifini kirtirediler. Kays ibn Sa'd radıyallahu anhu merhamet kılıp etediler ki ben hayra degen cayge vardım. Kursan o yerinin adamları özlerinin mirzabaniga mirzaban degeni o şehirdeki rehber katta padişahını namı yeken rehberinin namı. Şunga sacda kılışı yaptı. Kureyip hayran kaldım. Bunlar mirzabanga sacda kılışı yaparken de. Eğer buna kabul edemem olsa Resulullah'a sacda kılışı hamadan üstün tura diyor. Biz ham Resulullah'a sadakseyi bularken degen hayalge geldim dediler. Hayradan seferden gelip Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın huzurlarına girip haligi körgen narsalarını aytti ve biz ham sizge sadakseyi kandayı bularken degen manadegi gapını yapırdılar. Şunda Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam aittiler ki bana kara. Sen özün bir tasavvur kıl. Eğer sen beni kabrımın aldıdan ötüp kalsın, onu sacda kılar mıydın? Dediler. Kays ibn Sa'd radıyallahu anh, yok dediler. Bulmasa, bilip koy. Hiçbir Allah'tan başka hiçbir şahsge sacda kılıp bulmaydı. Eğer Adem, Adem'ge sacda kılışı mümkün bulgeni de, Allah erlerge bergen hakkının katteligiden, ahemiyetligiden hatırlarını erlerge sacda kısın degen bular eden dediler. Bana şu yerde demek erkeklerini hakları cüde katte ekerlige. Eğer İslam'da ruhsat buradan bosa, hani sacdaga şular sazavar ekerligi gelip çıkı yaptı. Bu narsa yok. Sacda bulmaydı. Lekin ma'ruf yolu bilen aile dairesi de erge itaat kılış şeriatta cari kılıngan. Bana şu erge şeriat görsatken doğru şer'i yollarda itaat kılıp şeriatın hükmü şu degen ayalga elbette acir, sevap, hayır, bereke buladı. Kalgan erkeğin hakları hem aynen şu itaat dairesi de buladı. Ya ki itaat dairesinden çıkanını muhalece kılış etrafı da buladı. Erkekini ayaldaki haklarından, ayalını erkek aldıdaki vurçlarından biri, ayal erinin uyuge, onun iznisiz begane adamlarını kiritmesindedir. Erkek yok ozu. Demek ayalı yine durup da uyunu karaydı. Ama tarafını tazalaydı, başka işini kıladı. Begane erkek kese, eri izin vermegen bosa, onu kiritişke hakkı yok. Bu ne için? Bu ailenin müstahkemleşmesi için kılıngan iş.
Her bir erkek kişi köçeden kese uyuyda hatınımına bir begana adam oturgan bosa nema buluşun ama ozu çüne. Bu ailenin buzulu çıkıp geledi. Yani kop kop yamanlıklarına abaradı. Şunun için, bana şimdi baladan uzaklaştırmak duruş için tanıyız, begana adam var mı kirmesin. Eğer ruhsat vermeden tamam. Hop. Bu narsaga juda yaxshi e'tibor berish kerak. Rasuli akram alayhissalatu vasallam o'zlari hadislarda shuni aytganlar. Erkaklarni ayollardagi haqlaridan biri sifatida. Hadisi sharif bor, hadisi sharifda Rasuli akram alayhissalatu vasallam aytadilar: "La yahillu lil mar'ati an ta'zana bid-dukhul ila baytiha lil gharib illa bi izni zawjiha." Demek fakat birovni kirishiga ruxsat bersa eri ruxsat bersa izin bersa beradi bo'lmasa bu narsa halol bo'lmaydi. Yana erkakni ayoldagi haqlaridan biri ayol kishi eri bor paytida huzurida turgan paytida erining ruxsatisiz nafil roza tutmasligi. Farz rozani hech kimdan so'ramaydi, tutaveradi. Vojib bo'lsa bo'laveradi. Nafl roza tutmoqchi ayol kishi, eri bor huzurida, so'rab tutsin. Gohida shunaqa so'ramay tutib qolsa, eriga kerak bo'lib qoladigan bo'lsa, orada nizo chiqadi, janjal bo'ladi. Shu bilan oiladagi nima totuvlikni putur ketadi va boshqa bir noqulay holatlar bo'lishi bor. Shuningdek, eri yomon ko'rgan kishilarni uyiga kirgizib, erini joyiga o'tishiga ruxsat berishga ham xotinning haqqi yo'q. Eri yomon ko'radigan odam bor, urushib qolgan, aytishib yurgan yoki umuman o'zi shunday yomon ko'radi. Uni xotin biladi albatta. Ana o'shalarni kirgizib, uyiga o'tkazish boshqa narsalariga ham ruxsat yo'q. Xo'p, yana erning ayoldagi haqlaridan biri ayol doimo eriga chiroyli muomala qilishi kerak. Go'zal muomalada bo'lishi kerak. Eriga azor beradigan bo'lsa, har xil qarg'ish so'zlarini aytadigan bo'lsa, qo'lidan kelganicha uni, demak, oromini buzish harakatida bo'lsa, bu ayol o'zini vazifasini bajarmayotgan bo'ladi. Rasuli akram alayhissalatu vassalam aytadilarki, qay bir ayol o'z eriga azob bersa, o'sha erini jannatdagi hurul ayn jufti halollari uni qarg'aydi. Haligi xotinni qarg'aydi, sen bunga azob beryapsan, seni Alloh halol qilsin. Biz buni kutib turibmiz, yaqinda bizning huzurimizga keladi degan ma'nodagi gaplarni aytishadi deganlar. Shuningdek, erni xotindagi haqlaridan yana biri agar mahri muajjalni, ya'ni mahrni keyingi qolgan, keyin beraman deb va'da qilganini ham bergan bo'lsa, mahrni to'liq bergan bo'lsa, biror yoqqa ko'chib safarga ketadigan bo'lsa, olib ketish haqqi bor. Xotin bosh tarta olmaydi. Ammo mahrni to'liq bermagan bo'lsa, mani mahrimni to'liq bermagansan, sen bilan bormayman desa, xotinning gapi halol bo'ladi, uni gapi o'tadi, erni haqqi qolmaydi. Buni ham ulamolarimiz mana shu erni haqlari qatoriga qo'shgan, xotinning haqqi ham bu yerda ko'rinib turibdi. Erkakning ayoldagi eng ulug' buyuk haqlaridan biri odob berish haqqi borligi. Ya'niki erkak oilaning rahbari sifatida, mas'ul sifatida ayoli, demak, qilgan ba'zi bir noqulay ishlarni javobgari sifatida Allohning oldida unga odob axloq berib, noto'g'ri ishlarini to'g'rilab, noto'g'ri harakatlarini shariatga moslash uchun chora tadbirlar ko'rish haqqiga egadir. Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadiki: واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا سبيل عليكم عليهن. Alloh taolo aytadiki, eriga qarshi bosh ko'tarishidan qo'rqqan xotinlar bo'lsa,
eri unga nima vaz nasihat qilsin. Xo'p, yotar joyini boshqa qilsin va ursin. Agar ular, ya'ni ayollar sizga itoat qilsa, itoat qilgandan keyin yana bir narsa qilishga haqqingiz yo'q. Ushbu oyat karimada Alloh subhanahu va taolo er xotiniga odob berish haqqiga ega ekanligini ochiq-oydin aytib turibdi. Bir odam ayol beodoblik qildi, eriga itoatdan chiqdi, qandaydir gap so'z yoki harakatlarni qildi, shariatni qoidasidan chiqdi. Dastlab er unga va'z nasihat qiladi. Qilayotgan ishi noto'g'ri ekanligini tushuntiradi. Ohistalik bilan bayon qiladi. Uni gunohligini bildiradi, savob ishga chorlaydi, shariy ishni qilishga targ'ib qiladi, qo'lidan kelgan barcha va'z nasihatlarini qiladi. Ko'pincha bunday holatlar ayollar to'g'ri yo'lga tushadi, ish yaxshi bo'lib ketadi. Lekin ba'zi birlari juda qaysar bo'lsa, boshqa bo'lsa, o'sha aytganga kirmay, va'zni ham qabul qilmayotgan bo'lsa, er arazlab deydi, joyini boshqa qilsin, birga yotmay qo'ysin. Birga yotmay qo'yganda ayollarni juda g'ururiga qattiq tegadi. Erim mendan juda qattiq xafa bo'libdi, aytganini qilishim kerak ekan deb qaytishi turgan gap. Ana bu ham o'sha oradagi bo'lgan noqulay holatni muolaja qilishini bir uslubi. Ko'pincha ayollar shu bilan qaytadi, lekin nihoyatda qattiq qaysari bo'lsa, bundan ham qaytmasa uringlar deyapti. Uringlar degani umumiy gap. Urush nimadan iborat? Ur deganda demak mush bilan urush bor, shapaloq bilan urush bor, urib hushidan ketkizib qo'yish bor, urib badanini ko'kartirish yoki birorsini sindirish bor yoki turtib qo'yish bor. Bu yerda qaysi birini olish kerak? Bunday paytlarda oyatda umumiy gap kelganda oyatdagi umumiy gapni bayoni nima ekanligini Rasulullohdan oladi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem demek özleri birer mertte ayollarını urmaganlar. Ve birer mertte urganlarını mahtamaganlar ham. Belki ayollarını urganlarını yomallaganlar. Urmaganlarını mahtaganlar. Ana endi şundan ulamalar çıkaradı ki uruş degende şu bitta panja bilan yoki misvak bilan turtish deyiladi. Bu endi ashu o'zini bilgan xotin uchun nihoyatda og'ir jazo bo'ladi. Unaqa alidaga aytgandek, demak jarohat yetkazadigan, jonini achitadigan, shapaloq mush yoki boshqa bilan urush degan narsa mutlaqo musulmon kishiga to'g'ri kelmaydi. Buni tushunmasdan har kim har xil gaplar qilyapti, men qasdan bu gapni cho'zayotganim shunda. Hozir g'arbda shu oyatning tarjimasini o'qib olib hammasi inson huquqlari buzilyapti, dodvoy deyishyapti. Lekin aslida unaqa emas. Aslida haligi do'q popsa ma'nosidagi gap. Ana mana shu ma'noda demak xotiniga tarbiya berish ma'nosidagi gap bu hamma kitoblarimizda qadimdan bo'lib kelgan yaxshi va to'g'ri tushunish kerak. Qaysi bir holatda va'zdan keyin itoat qildimi? Oyatni oxirida aytadi fa in ata'anakum فَمَا لَكُمْ عَلَيْهِنَّ مِنْ سَبِيلٍ Endi o ayolimga yana bir ortiqcha gap qilishga haqqing yo'q. Adashuvdi, va'zni qabul qildi, o'zini to'g'rilab oldi, tamom. Va boshqasi, ikkinchisi, uchinchisi ham mana shunday holatda bo'ladi. Mana shu haqlarni, demak, erkakka berilgan, ayolga vazifa qilib yuklangan, mana shu haqlarni ichida yana eng ko'p takrorlanadigani erkak ayolini o'z to'shagiga chorlasa itoat qilishi agar shar'iy uzr bo'lmasa. Gapni ko'pi mana shu to'g'risida aylanadi. Rasul akram alayhisolatu vasallamning hadislari bor. Qaysi bir erkak ayolini to'shakka chorlasa, ayol uzri bo'lmasdan turin kelmasa, unga farishtalar la'nat aytib chiqadi. Va shunga o'xshagan ko'p nima hadislar bor. Mana shu narsa ham erni haqqidan, ayolni burchidan hisoblanadi. Bular endi haq, burch, mas'uliyat, majburiyat bo'ladigan bo'lsa, qo'shimcha tarzda mu'mina, muslima ayollarni
erinin huzurida ado etishi lozim bo'lgan odoblar ham bor. Odob endi bu. U shar'iy hukm, jazo, fazo yo'q bu yerda. Odob. Qilsa yaxshi, qilmasa yaxshi emas. Ana shunday ishlardan biri deyiladi. Ayol kishi ilojining boricha erining roziligini topishga harakat qilish kerak barcha ishlarda. Chunki Rasul akram alayhisolatu vasallam qaysi bir ayol erini rozi qilgan holda vafot etsa jannatga kiradi deganlar. Ana shuning uchun mu'mina muxlisa ayollar doimiy ravishda qadimdan momolarimiz erini roziligi uchun juda qattiq urinishgan, harakat qilishgan. Mana shu hadisga, shu ma'nodagi hadislarga amal qilishi uchun, shuning uchun oilalari baxtli, saodatli bo'lgan, yaxshi farzandlar qoldirgan, orqalaridan yaxshi nomlarni qoldirishgan. Ikkinchi odam mu'mina, muslima ayol oilada qanoatli bo'ladi. Ya'ni boriga qanoat qilib, erini tushunib, ashyo topganini, demak, baham ko'rib, ortiqcha talablarni qo'ymasdan yuradi. Palonchini ko'ynagiga o'xshaydigan ko'ylak olib bermasang palon qilaman. Pistonchi bulanda qutli nimaga bizga yo'q deb har kuni g'ing'ir-g'ing'ir bo'ladigan, qanoatsizlik bo'ladigan, erni toqatidan tashqari narsaga taklif qiladigan, uni qarzga botirishga yoki boshqa ishlarga sabab bo'ladigan injiqliklarni qilmaydi, boriga qanoat qiladi. Avvalgi o'tgan Munisa muhtarama onalarimiz shu erlarini ishga kuzatib aytishar ekan. Oy borib omon kelinglar. Lekin bitta iltimos bizga halol keltiringlar. Halol rizq olib kelinglar. Halol kasbdan topilgan narsani olib kelinglar. Biz bu dunyoni ochligiga chidaymiz, lekin oxiratni azobiga chiday olmaymiz. Ana qanoat shu. Nima qilsang qil, menga topibga yo'q. Halol olib kel. Oz bo'lsa ham halol qilsin, biz qanoat qilamiz. Chunki halol yaxshi. Haromni yeb qo'yib, bu dunyoda oxiratda javobini berib, do'zaxda kuyishga bizi toqatimiz yo'q. Mana shu ma'noni nihoyatda yaxshi tushunish kerak. Shu bilan birga ayol mu'mina, muslima ayol erining xizmatida ixlos bilan xizmat qilishi ham o'zi uchun sharaf. U ayolni demak, yuksaklarga ko'taradigan, ulug'vor bir sifatga ega qiladigan ish hisoblanadi. Buyuk imomlardan imomi Ja'far as-Sodiq aytgan ekanlarki, qaysi bir ayol niyat bilan erining xizmatida bardavom bo'lsa, uning uchun jannatning 8 eshigi ochiladi va do'zaxning 7 eshigi bekiladi deganlar. Ajr, savob bu dunyoyu oxiratni baxti saodati. Mana bu xizmatdan demak ayollar kamol topishi, xayr barakotli bo'lishlari kerak. Shu bilan mu'mina muxlisa ayol o'z oilasida doimiy ravishda yaxshi go'zal ishlarni qilish, Qur'on tilovati qilish, o'zini madaniy saviyasini oshirish, ma'rifatini oshirish, hozirgi bo'layotgan muomalatlarni hammasini o'rganib borishi ham odoblardan hisoblanadi. Shuningdek, mu'mina muslima ayol erini dardkashi bo'lishi uchun harakatda bo'lish kerak. Ya'niki, erini g'am g'ussa bosganda shu g'ussaga sherik bo'lish, g'amga sherik bo'lish, uni ko'nglini ko'tarish, uni mana shu g'am g'ussalardan chiqib yana o'zini tiklab olishi uchun yordam berishda qo'lidan kelgan ishlarni qiladi. Bu ham mana shu odob doirasidagi xayr barakotlik ishlardan bo'ladi. Mu'mina muslima ayol barcha ishlarda erining eng yaqin yordamchisi bo'ladi. U kiyim kechagini tayyorlash bormi, birovga va'da qilgan bo'lsa, unutib qo'yayotgan bo'lsa, eslatib qo'yish bormi, mehmon kutishdagi ishlarmidi, nima bo'lsa bo'lsin erini obro'sini, erini jamiyatdagi o'rnini yaxshilanishini o'zini sharafi deb biladi. Mana shu ishga doim harakatda bo'ladi. Doim mana shu ishni yuzaga chiqarish uchun o'zini, demak, tashabbusini ko'rsatadi, yaxshiliklarini qiladi. Mu'mina muxlisa ayollar erlarini
huzurida bo'lganda ham, orqasidan bo'lganda ham molini, obro'sini, himoyasini qiladi. Chunki u mol o'zining moli, erining obro'si o'zining obro'si. Shuning uchun doimo mana shu narsalarni muhofaza qilish uchun ham harakatda bo'lishadi. Mana shunday ayol risoladagidek mu'mina, muxlisa ayol bo'ladi. Har bir oilani obod qiladi, har bir erini saodatiga sabab bo'ladi. Chunki Rasul akram alayhisolatu vasallam aytadilarki, mu'min inson erkak uchun iymondan keyingi Alloh bergan eng buyuk ne'matlardan biri soliha ayoldir. Unga nazar solsa xursand qiladi va Allohning amriga yurishga yordam beradi. Nasihat qiladi. Gunoh ishi bo'lsa qilmang deydi, savob ishi bo'lsa qiling deydi. Ana Allohning amrida yurishga yordam beradigan ayol iymondan keyingi mu'min erkak uchun eng yaxshi ne'matlardan biri ekan. Ana mu'mina, muxlisa ayollar doimo ana shu sifatlar bilan sifatlanib borishlari kerak. Alloh subhanahu va taolo mana shu aytib o'tilgan shar'iy ahkomlarimizni hammasini ayollarimizda mujassam bo'lishini, ayollarimiz orqali oilalarimiz go'zal bo'lishini nasib etgan bo'lsin. Muslima ayolning eridagi haqlarini gapirganimizda ayollarga yuklatilgan vazifalar oilada erkaknikini oldida hech narsa emasligi ayon bo'ladi.